Assalomu alaykum, qishloq xo'jalik kanalimizga a'zolari. Mana spes jatkamiz. Narxi 9 million, 2 parraylik. Mana bunimiz Zubur motoblok uchun arava. Hamma yo'q baquvvat materiallardan tayyorlangan. Sidinasi ham oldiga orqaga siljiydi. Va orqa nimasi ham yotadi. Bunimiz Zubur 1105 mini traktori, 18 ot kuchli. Komplektda plugi, jatkasi ham, plugi ham hech qancha ishlamagan. Yangidek 2025-yil frezasi bor. Frezasi ham hech qancha ishlamagan. Ko'rishlaring mumkin. Silindri bor, orqaga bitta, oldi jatkaga bitta, ikkita silindri bor. G'ildiraklar razmeri o'zgaradi. Quyon toshbaqa rejimi bor. Oldiga 6 ta skor, orqaga 2 ta skor, blokirovka rejimi bor. Qo'l gazi ham bor. Moydachi, suvdachi nimalari o'rnatilgan, antifriz. Ko'rishlaring mumkin. Hop, kimgadir keyin zarur bo'lsa, bu jatkalarda zabaskoyi yaxshi o'rmaydi, mayda o'tlarda tiqilib qoladi. Ularni kambayapcha qo'yib, tiqilmaydigan qilib remont qilib ham beramiz. Mashlar o'ziga ham kambayapchalar o'rnatib beramiz. Yana kimgadir jatkalar zarur bo'lsa, jatkalarimiz ham bor. Zakazga qarab tayyorlab beramiz har qanaqa jatkalar.